Qaranglar, Namanganning eng top 5 ta high-tech darvozalarini tanlab bermasanglar bo'lmaydi. Yengili bormi? Mana shu stilda bo'lsin. Yarmi narxiga bor. Yo'q, e. Mana shuni ko'ring, почти ikkitasi bir xil narsa, печать ligi просто. O'rtoqlar, yarim pul ekan, o'rtoq, 18 million bo'lsa, bu qancha? 8 million 700 ming so'mga shu holatda olib berib o'rnatamiz. 8 million 700 ming. Yaqin bir 10 kishi darvozani bir tarafini ko'tarishib 30 million yuklashyapti. O'rtoqlar, menga yordaminglar kerak. Mana qaranglar, Namanganning eng top 5 ta high-tech darvozalarini tanlab bermasanglar bo'lmaydi. Kelinglar, raqamlaylik. Mana buni qaranglar, men taroqli deb qo'ydim fasonda. Mana bu kommentga yozinglar, qaysi biri yoqdi? Mana bu taroqli. Mana bu afsona stilda high-tech, mana bu турецкий high-tech. Mana ham o'zgacha. Bu ham taroqli 2 deymizmi, xullas. Mana bu o'zimizda high-tech darvoza. O'rtoqlar, kelinglar, menga yordam beringlar. Juda chiroyli, hammasi ikkilik ha, bu deysizlar ha. Ikkilik Baquvvatdan aka, hammasi, ha. Ikkilik. Mana buni keling kommentga, mana bu yoqqan bo'lsa 1 qo'ying. Mana bu yoqqan bo'lsa 2. Mana bu турецкий yoqqan bo'lsa 3. Kommentga yozib ketinglar o'rtoqlar. Mana bu yoqqan bo'lsa albatta menimcha 4 ko'p bo'lsa kerak. Endi mana bu ham juda chiroyli chiqibdi. Assalomu alaykum Hoshimboy, yaxshimisiz? Namanganda eng Assalomu mohir alaykum. ustalaridan mana Qoragul ustalar. Rahmat. Xo'p, Hoshimboy, mana shunga ham bir qiziqib qoldim. Qop-qora, ha, bir haligi Shunaqa. Black piano bo'lganda, Shunaqa. mana shu listli ikkilik, 2 qavatmi bu? Bir qavatmi? Bu bir qavatmi? Bir qavatli. Mana shu umumiy narxi qancha mana shu? Buniki 18 million 900 ming so'mga O'rnaydi bu, ha? OBR установка lari bilan Hammasi bu. hammasi ichida, O'zbekiston barcha hududida. Deyarli 19 million so'm, 100 ming so'm kam. Shunaqa. Shu misol men ham o'rnasam, jicha menga jicha qimmatli qilyapti-da, shuni bir yengili bormi? Mana shu stilda bo'lsin. Yarmi narxiga bor. Yo'q, e. Mana shuni ko'ring, почти ikkitasi bir xil narsa, печать ligi просто. O'rtoqlar, men Bu jicha rol o'ynadim, lekin bitta baho beringlar, juda chiroyli chiqibdi. Nima farqi bor? Haligi sinchiklab tekshirsangiz, печать ligi xolos. Mana buni qo'ydingiz nima? Buni qo'ydingiz nima? Bir xil. Gap yo'q. Печать li, endi buni 50% печать, 50% 1.8 list bilan bitta buni oxirida navbat kelganda tanishtirib o'tamiz. Buni oxiriga olib qo'yaylik, a? Shunaqa. Yarim pul ekan, o'rtoq, 18 million bo'lsa, bu qancha? 8 million 700 ming so'mga shu holatda olib berib o'rnatamiz. 8 million 700 ming shuni o'rnatilar ekan. Boshlayveramiz. Xo'p, endi bir boshdan narxlari hammasini bemalol обзор ni boshlayveramiz. Shundan boshlaylik, bo'lmasa Samarqand fasondan. Samarqand fasondan. Xo'p. Hop, Buni наличка lari buni kesakilari maydalab qo'yganmiz, egalennikida teramiz, Qashqadaryoga boradi. Упаковка qilib jo'natamizda. Bu yarim tayyor deylik, ha? Shunaqa tayyor. Endi qolgan joylarini yig'ib olmaydi, yig'ib turib yana maydalagani. Успеть qilishmadi o'rtoqlar, buni tepalarini, yonlarini qo'ysak, вообще bu chiroyli bo'ladi. Shunaqa. Nechiga nechi bular? Balandligiga 2.90, eniga 4.24 bo'lgan darvoza. Kalitkasi ko'chadan kelganda o'ng tomonda bo'lgan. Kesakilari ponni круговой 12 российский швеллер, o'rta ustumi 12 ga 8, bir usti 3.2 qalin стенка sida bo'lgan. Listlarga keladigan bo'lsak, listlari ikkili o'sha qalin listda bo'lgan. Ikkinchi qavatiga mana рифленка listi bosganmiz, ikkitasini orasiga шумоизоляция qilganmiz mana. Tarang, Bemalol. durung degan ovoz chiqmaydi. Shunaqa. Mana o'rtoqlar, qaranglarchi, tekisda sal haligi bunaqadagi bo'lib ketgan joyi yo'qda. Ha? Buni ham variantlari borda. Buni ponni silliqqa ishlangan, germetex sepadigan variantlari ham bo'ladi. Biz unaqa holatda qilmaganmiz, chunki ponni silliqqa ishlasa, ozgina mehnatimiz ketadi, egalarnikida ham yaxshi xizmat qiladi, yuvish ham oson bo'ladi. Hoshimjon, bitta savolda, mana shu Samarqand fason deymiz, ha? Bitta buyurtma bersa necha kunda tayyor bo'ladi? Bu oz mashaqqati bor-a buni, ha? Bu darvozalar anularga nisbatan sal qiyinroq, lekin vaqtini bir xil vaqtda bitkazib berishga harakat qilamiz. Bularnikini 1 oy Olamiz bir oyga. Bir oy, a? Bir oy ichida ertaroq bitsa, ertaroq olib borib o'rnatib beramiz, bo'lmasa bir oyda bitkazib olib borib o'rnatib beramiz. Umumiy bir oy ketadi bu. Bir oy ketadi shunga. Xo'p, qanchadan qilib berdik buni? Bularnikini summasi 1 400 000 so'mlik varianti. 1 400 000 so'mlik varianti, shuni 17 200 000 so'mga kelishganmiz. Qashqadaryo Jaynov degan joyga olib borib o'rnatib beramiz. Olib borib o'rnatib beriladi. Yana qarang, sal narxini parashroq, materialni arzonlatsa bo'ladimi? Arzonroq varianti. Bo'ladi. Bu darvozalarniki 1 200 000 so'mdan boshlanadi shu ko'rinishda. 1 250 000 so'mdan boshlanadi, 1 400 000 so'mgacha qilinadi. Bu 1 400 000 so'mlik varianti kimgadir qimmatli qiladigan bo'lsa, 1 250 000 so'mdan ham kvadratini yasab chiqarib beramiz. Xohlasanglar, haligi endi buyurtmaga qarabda, mana shuni tillarang qilib berishadi. Xohlasanglar mana bu yerga sherni kallasini qo'yib, shunaqa turidan zakazga qarab, talabga qarab zo'r kelishilgan holatda qilib beramiz. Xo'p, endi high-techlarga o'tsak, a? Bo'ldi. High-techni qaranglar, o'rtoqlar. Bu darvozamiz razmiridan boshlasak, balandligiga 4 metr bo'lgan, iniga 3.95 bo'lgan. 4ga 3.95. 3.95. Kalitkasi o'ng tomonda bo'ladi. Ko'chadan kelganda o'ng tomonda. Mashina kiradigan katta kalitkalar mana bu chap tomonga to'g'ri kelgan. Ushlagishlari ham qaranglar, mohirona, glamurni, haligi high-tech haqiqiy stilda maqtash emas, o'rtoqlar. Mana ko'ringlar, o'zinglar ham bir kelib, sifati ko'rib o'zi aytadi. Bu bir qavat dedingiz buni, ha? Bu bir qavatligi, sifati, materiali hammasi joyida bo'lgan, xudo xohlasa. O'rnagan joyida ham ancha yillar xizmat qiladi. Kvadrat qanchadan tushadi shunda? Bularnikini bir qavatligi, bunisi 1 200 000 so'm. Ikki qavatlilari ham bor, 1 400 000 so'mdan chiqadi. Xizmati birga bir, 100% bir xil xizmat. Pul Lislari ikkili qalin lis, kesakilar ikkita yoni tagi shveller, o'rtasi o'sha qalin brusdan bo'lgan 3-2 stenkali. Lis ikkili lis, zavodskiy qilib, mana polni dilalarini hammasini zavodskiy qilib yigdirganmiz bu joylarigacha. Zavodskiy bo'lgan. Hoshimjon, buni misol uchun o'sha narx aytyapsiz-ku, olib borib o'rnashishi bilan, to'g'rimi? Olib borib o'rnashi bilan yo'l o'sha kira ichida. berasiz degan narsalar Yo'q. bo'lmaydi. O'zbekistonning hamma viloyatiga. Barcha viloyatga olib borib, установка lar hammasi ichida bo'ladi. 1 kvadrat metri 1 200 000 so'mdan bo'lganda, общий ko'rinishi 18 900 000 so'mga olib borib o'rnatib beramiz. Keyin savollar bo'lyapti. Qo'shni davlatlarga ham xizmat ko'rsatyapsizlarmi? Qo'shni davlatlarga таможня gacha olib borib beramiz. Таможня dan u yoqqa agar расход ini qilamiz deyishsa, таможня dan u yoqqa ham o'tib o'rnatib beramiz. Yaxshi. O'rtoqlar, tepasi ham juda chiroyli chiqqan, mana bu inomarkalarga o'xshaydi-da, ko'ringlar. Tepa Mana yonlari ham. Tepa qismi taxiyasi bor, 70 santimetr o'chilmaydi, undan pastda o'chiladi. Polni o'chib foydalanilaveradi. Qarang, kraskasiga ham bitta e'tibor beraylik shularni. Sifatiga, kraskasi qanaqa, bu kraskadan qilyapsizlar? Kraskasi bu qora joyi o'sha Gentra, qora Gentrani kraskasidan sepilgan. Gentra o'sha original kraskasi, ha? Ha. И bu joylari o'sha баночный mashinani kraskasidan sepilgan. To'g'ri. Kraskalariga garantiya, xudo xohlasa. Garantiya beriladi. Kelishilgan holatda баночный deydimi, баночный sepib qilib beramiz. Xo'p. Bu 1 200 000 so'mlik varianti. 1 200 000 O'rtoqlar so'mlik. buyurtma bersalar, chiroyli qilib, mana shunday qilib borib o'rnaydi. Yashang, rahmat. Eng qizig'i, mana shunga 2025-yil trend darvoza desak ham bo'laveradi, to'g'rimi? Hali nom qo'yisholmayapti. Nima nom? 2025-yilga yangilik deb qo'yib qo'yganmiz o'zimizcha. Bu darvozani eniga ham 3,5 metr, balandligi ham 3,5 metr bo'lgan. Ikkita yon taglari shveller bo'lgan, o'rta ustumi o'sha brus, 3-2 qalin stenkasida, listlari ikkili o'sha qalin listda bo'lgan, заводской qilib, bularni polni egdirib chiqilgan. Yashang. Ha, bular polni egib Polni mana chekkalari turibdi, choki mana bu tepada bo'ladi, tagi ham заводской bo'ladi. Bitta choki bor xolos shu joyda, qolgan polni hammasi заводской chiqadi. Mana bu chaspalarigacha заводской qilib egdirib chiqqanmiz. O'rtoqlar, mana shunga bitta nom topib, men taroq dedim, endi hali taroqliga o'xshaydi, lekin hali o'zlari ham nom topisholmayapti ekan. Gap yo'q. Bu bir qavatli varianti mana. Ha, bir bu bir qavatligi ham мощный, bu ham. Ikki qavatda effektini beraveradi. Ikkilik list, bir qavat. Ikkili list, bir qavat. Buni ikki qavatligi ham bor. Ko'rsatamiz. Bularni bir qavatligini kvadrat metri 1 200 000 so'mdan to'g'ri keladi. 2 qavatligi 1 400 000 so'mdan bo'ladi. Общий ko'rinishda 3,5 metrga 3,5 metr bo'lgan darvoza 14 700 000 so'mga narx to'g'ri kelgan, olib установка lari bilan hammasi ichida. Xo'p, bu 14 700 000 ga o'rnaydi. Shunaqa o'rnatuqlar hammasi ichida. Hammasi juda Ochib chiroyli. yopib foydalanishaveradi. Mana ruchkalari ham high-tech stilda o'ziga yarashibdi, o'rtoqlar. Mana ko'ringlar. Ruchkasi ham o'xshaydi buni high-tech qilib, mana hamma yog'i chiroyli ekan. Xo'p, navbatdagisi endi eng sifatli, eng qalin darvozalardan. Rang ham boshqacha ekan, a bu? Ranglari ham boshqacha. Shu yerda turgan hamma darvozalardan чок i kam bo'lgan darvoza bu. 70% почти заводской bitadida. Qarang, qanaqa stilli uylarga bir tavsiya bo'ladi? O'tiradi bular. Bu high-tech stildagilarga ham zo'r o'tiradi. High-tech stillarga. Chiroyli chiqqanda чок kam, xizmati ham uzoq yillar bo'ladi, xudo Hali xohlasa. devorlari gulli-gulli qilingan uyga Samarqand o'tiradi. Shunaqa. High-techlarga bular chiroyli o'tiradi. Bu ham скромный da. Lekin buni ikkidan kam qilib bo'lmaydi bu materialni. Ha, ikkili лист dan qilinadi, chunki mana bu joyda diametrlar kattada. Farashli лист dan Волна qilsa bo'lib волна ketadi. bo'lib ketadi. Bu ikkili лист dan qilingan hisobiga mana Qalin. tekis turibdi bu. O'rtoqlar. Bu necha qavat bu? Bir qavat bu ham. Bu ham bir qavat. Bu ham bir qavat mana. Ikki qavatda effektini Ovoz ham beraveradi. Mana. Gap yo'q. Xudo xohlasa zo'r chiqqan. Buni размер i balandligiga 3,5 metr, eniga 380 bo'lgan darvoza, калитка si o'ng tomonda bo'lgan. И mana bu ikkitasi avtomobil uchun qoldirilgan. Tepasida 60 santimetr joyi ochilmaydi, undan pastdan foydalanilaveradi. Bir qavat ikkili лист da bo'lgan, kesakilari ikkita yon, tagi швеллер, o'rtasi брус da bo'lgan, 3-2 qalin стенка da. Замок lar o'sha Zuber замок. Ruchkalarni qo'yganmiz, o'ziga yarashadigan qilib. Bularni 1 kvadrat metri 1 200 000 so'mdan to'g'ri keladi. O'shanda общий shu darvozamiz 15 900 000 so'mga to'g'ri kelgan, olib установка lari hammasi ichida. Xo'p, Hoshimboy, yana bitta savol. Necha yildan beri shuni ichidasizlar? 2008-yildan beri. 2008-yildan beri. 17 yil bo'ladimi? Shu paytgacha xudo xolasa Xudo xohlasa faoliyat yuritib kelib turibmiz. Претензия degan narsa bo'lgan Yo'q, yo'q. yo'q. Доверие. Mabodo yo'q, доверие bor. Bizda xudo xohlasa aldanmaydi. Aytilgan materiallar aytilgan holatda qilib beriladi. Insongarchilik. Mabodo qayerdir ish ko'rsatadigan bo'lsa, bitta telefon qilishadi, borib to'g'irlaymiz. Yashang, rahmat shunchalik. 15 million. 15 900 000 so'mga o'rnatuqlari bilan hammasi ichida. Yashang. Gap yo'q. Zo'r. Xo'p, ana endi mana afsona stildagi ekan, a? Buni Afsona краска si stildagi. boshqacharoq ekan, a buni ham, a? Buni yangilik qilib qo'yganmizda, taroqlarni olib dila qilganmiz, краска larni o'sha глянцевый qora sepmay, мокрый asfalt qilganmiz. Qarang, hozir mana краска bilan ikki xil bu, a? Ha, rangi ikki xil, lekin краска zavod bitta. Краска zavod bitta, rangi biroz boshqacharoq ekan. Mana Rangi baho мокрый beringlar. asfalt. Lekin Uni kuni GK2 ga tortib ketganda, ozgina GK2 ga подбор qilganmiz. Ha, ha, ha. Bu darvozamiz ham o'sha bir qavat variantda bo'lgan, ikkili лист, и kesakilari швеллер, ikki yontagi taxiyasi bor, undan pastda ochiladi. Nergi darvoza 3,5 metrlikka отдельный калитка bo'lgan, bunikiga калитка sini ichida qilganmiz. Ha, ichida ekan. Калитка si ichida bo'lgan bularni. O'rtada o'ngda bo'lgan. Shu holatda chiqqan, xudo Mana, xohlasa. o'rtoqlar, mana hamma darvozani hech qanaqa yashirishi yo'q. Mana bu ham bir qavat, a? Bir qavat bu ham. Bir qavat ekan bu ham, mana tekis chiqqan mana. O'zlari usta. Hech qanaqa o'rtadagi odam emas. Shunaqa Ha? mana. Xo'p, buni necha pul qilib berdik? Buniki ham 1 200 000 so'm, Xo'p. 14 700 000 so'mga to'g'ri keladi shu. 14 700 000 so'm to'g'ri keladi. Endi Hozimjon, yana bitta so'rash bor. Misol uchun, bu yerda yo'q dizayn bo'lsa, misol uchun birortasi qo'shnisinimi darvozasi bo'lsa, shu yoqqan bo'lsa, rasmga olib tashlab bersa, Yasab beramiz. Yasab beramiz. Bu yerdan yangilik chiqgan fasonlarimiz ham bor. Просто успеть qilmaganmiz. Bo'rin tiklaganmiz, и o'rnatibqa jo'natamiz sekin. Lekin o'rtoqlar, bu darvozalarda yasash mayliku, buni ushlab turish qiyin. Qiyin. Reklamaga qo'ydirib olay, aka, bir ikki kun to'xtab turing, mana, a? Shunaqa. Yashang. O'sha Samarqand fasonga ham u moshina kiradigan. Uni ham yuklaymiz. Nergi tomonda ham mana bu darvozani ikki qavatligi turibdi o'zi. Uni ham maydalab qo'yilgan, ko'rsatib o'tamiz. Uni ham yuklaydiganmiz. Zo'r. Xo'p, mana bu yana trendni boshqacha variant, to'g'rimi? Dizayn bir xil. Dizayn O'sha bir darvozani o'zi просто ikki qavatli. Bu qalini bu. Ikki qavatligi. Yo'q, listlari ikkili, ikki qavat bo'lgan. Hamma joyi bir xil, просто ikki qavat variantda yasalganda. Bu nechi pulga tayyor? U 1 200 000 dan kvadrat. Bu 1 400 000 so'm. Bu 1 400 000 so'mlik varianti. Bu ham ikkilik, a, ikkovi ham. Ikkilik, ikkili, ikki qavat. Nergis ikkili bir qavat bo'lgan, bu ikkili ikki qavat mana. Bemalol ko'rsam bo'ladi. Menga mana shunisi yo'q. Ikki qavat ikkili list bo'lgan, oralarini shumilizatsiya qilganmiz. Ikkili list, profillar 6 ga 4 profili qalini, kesakilari 12li швеллер, original o'sha российский si круговой швеллер bo'lgan. Eshigi ko'chadan kelganda o'ng tomonga to'g'ri kelgan. Ikkita qanot сплошной ochiladi. Нержавейка lardan foydalanganmiz. Нержавейка ni ham o'sha birlik qalin стенка sida bo'lgan. Зубер замок. Shuni orqalarini bir ko'rsatsak bo'ladimi? Зубер замок aka o'rtada. Bo'ladi. Orqasida mana ko'riladi, ochilishi ham yengil ekan. Orqa ko'rinishi ikki qavatlilik shu holatda bo'ladi. O'rtoqlar. Ikki qavat ko'rinish mana shunday bo'lar ekan. Bir qavatligi ozgina mana bu joylar kirgan chiqqan holatda turadi. Sharnellari ham katta, baquvvatidan ekan. Mana bu печать ka, mana Ya, bu u sharnel narigi. ko'ringlar, mana dis borda. Shunga ham e'tibor berishib, mana xudo xolasa. Endi mana qarang, ya, endi darvoza temiru misol necha yilga garantiya bersa bo'ladi bularni endi? Aka, Darvozalar. buniki краска si qilgan joylarimizniki 5-4 yildan beri turibdi. Ha, turibdi. Ha, zo'r xizmat qilib turibdi. Temiri ham misol 10 yil, 15 yil xizmat qilay. Sababi insonmiz o'zi 5 yil, 10 yil garantiya deb qo'ysam, bu temirda Temirda. bilib bo'lmaydi. Lekin osilib ketib yo краска sida ish ko'rsatadigan bo'lsa, bitta telefon qilishadi, bir remont qilib beramiz, yangilab. Keyingi xizmatni tekin. Xudo xohlasa osilmaydi, краска si ko'chmaydi, xizmati zo'r. Mana shu nechiga nechi dedingiz? 2.95 ini, balandligi 3.16. Narxi qancha ekan? Narxi 13 million so'mga to'xtagan. 1 Mana shu. kvadrat metri 1 400 000 so'mdan bo'ladi. Obunachilarga aka kelishtirib berasiz xudo xohlasa. Yo'lida qilib beramiz xudo xohlasa. Avtoshahardan chiqdim desanglar, mana chiroyli qilib berishadi xudo xohlasa. Ana endi Endi bu xudo xohlasa qulaylariga keldik. Печать darvozalarda mana печать li darvozamizniki bu mana ikkitasi bir joyga o'rnaydi. Dizaynli ham hammasi bir xil, ko'rib turibsiz. Размер lari eniga 2 metr, balandligi 3 metr bo'lgan. Ya, bu darvozamizniki kattasiniki eniga 280, balandligiga 3 metr bo'lgan. Калитка si ko'chadan kelganda o'ng tomonda bo'lgan. Buniki ham o'sha ko'chadan kelganda o'ng tomonda bo'lgan. Yashang. Ha, bitta uyga dedingiz. Bitta uyga, bu garaj tomonga o'rnaydi. И buni eshigini qilishimizdan maqsad kechasi ko'chadan kelganda ham ochib kirib, mashinani olib kirishlaverish uchun qulaylik qilib ketilgan. Bu nechilik bu qalinligi bu? Listini qalinligi 1.3, Ha, 1.3. kesakilari 8 ga 6 profil, profillari 6 ga 4 profil, tagi швеллер. Tagi швеллер bo'lmasa, hali mashina yuradi, Pajarlab chiqadi baribir. Ha, ezib qo'yadi. Baquvvat bo'lishi kerak, to'g'rimi? Bularnikini 1 kvadrat metri 550 ming so'mdan to'g'ri keladi. Mana shu ikkitasini 7 900 000 so'mga narxi to'g'ri kelgan, olib borib o'rnatib beramiz. Gap yo'q aka. Mana tayyor ekan. Mana bulari ham bir har xil. Bu ham shunaqa. Bularniki ham narxi bir xil, dizayni shu ko'rinishda. Dizayn boshqacha. Ha, bir ko'rsatib qo'yaraylik, agar shunaqa dizayndagi yoqadigan bo'lsa, buni ham qilib beraveramiz. Narxi 550 ming so'mdan bir xil chiqadi. Общий ko'rinishi 4 600 000 so'mga to'g'ri kelgan. O'rtoqlar, mana 1-2 yildan beri shayda обзор qilamiz. Bular ham injiq odamlar. Chunki misol uchun demoqchiman, aytgan размер o'sha qalinlikdan yuqa chiqsa, Shunaqa. Deylik, shu договор dagi narsani qo'ymagan bo'lsa, darvozani bekorga berib Bekorga. yuboradi. Shunaqa. Bekorga Listi berib darvozada ham shu darvozani договор qilib metrini parashletib qo'ygan bo'lsam, bekorga Misol qo'yib uchun beraman. Ikkilik desa, 1.8 chiqib qolsa bekorga. Ha, 1.8 ta. Misol ikkiligiga договор qilgan bo'lsam, ikkilik. Ba'zida ikkiligiga договор qilib, ikkilik listimiz qolmaganda uchlik ham qo'yib bergan kunim bo'lgan. Yashang. И разница sini man pulini olmaganman. Nimaga shu insonga qo'yib beraman deb lafz qilib olganman. Listimiz bo'lmasa, biz iloji yo'q, bitkazib berishimiz kerak. List tugab qolgan. Ha, undan qalin listlarni ham qo'yib bergan vaqtlarimiz bo'lgan, разница sini olmagan. Yashang. O'rtoqlar, mana buni ham 0.9lari bo'ladi-da, to'g'rimi? 0.9lari bo'ladi. Bizda sal parashrog'i, parashini materiali заказ kamroq bo'ladi. Ko'pchiligiga materialni tushuntirsak, qalinidan qilib ber deyishadi. Shunisiga adashmanglar o'rtoqlar. Bu 1.3 marta qalinlik, to'g'rimi? Shunaqa. Bular 1.3 qalinligi. U 0.9, 0.8 bo'ladigan, u boshqa 550 mingdan kvadratini qilib beraman, telefon qilishaversin. 12 ta o'sha butun O'zbekiston bo'ylab yoki qo'shni davlatlarga ham o'rnatib beramiz deyaptilar. Bu yog'ini telefonda kelishasizlar. Mana endi Dubay, печать Dubay fasoni, ha? Shunaqa Dubay fasondagi darvozamiz. Bularning narxi nargilaniki bilan ozgina farqi bor. Sababini tushuntirib o'taman. Kesakisi mana yondor стойка lari швеллер bo'lgan. Ha, bu Ikkita швеллер. yon tagilar швеллер. Mana bu profil Bu o'rtoq. profil. Mana швеллер. Bu швеллер bo'lgan и нержавейка yopishgan bunga. Лист lar o'sha 1.3 лист, profillar 6 ga 4 profil. Bularnikini kvadrat metri 650 ming so'mdan chiqadi. Material ozgina усиленный bo'lib qolganda, Ruchkalari ham qimmatroq bo'lsa kerak, a? Ha, ruchkalari ham o'sha yaxshi high-tech zamondan bo'lgan. Yaxshi. Darvozamiz eniga 3.40, balandligi 3.5 metr bo'lgan. Лист lari полный o'sha 1.3 лист, kesakilar швеллер 7 million 700 ming so'mga to'g'ri kelgan shu ko'rinish. Qarang, mana bu краска lar bilan bir xilmi bularni краска lari ham? Краска si bir xil, баночный краска qilib beramiz mashinanikidan. Yaxshi. 1 kvadrat metr 650 ming so'mdan chiqadi. И mana buniki 600 ming so'mdan chiqadi. O'zi nimaga 50 ming so'm arzon ekan deb o'ylaydiganlar ham chiqib qolishi mumkin. Sababi bunda нержавейка bo'lmagan. Ha, нержавейка yo'q unda. Нержавейка yo'q. Заказ imizda kelishuvda нержавейка bo'lmagan. Нержавейка yo'q, mana 600 ming so'mdan, ba? Ha. Yaxshi, tepalari lazerda. Lazerlari ham qalin bo'lsa kerak. Shunaqa 1.8 лист dan chiqarilgan. 8 лист ekan bu yoq. Buni ham kesakilari швеллер bo'lgan. Лист lar o'sha qalin 1.3 лист, profillar 6 ga 4. Ikkitasini materiali bir xil chiqqan, 600 ming so'mdan chiqqan. Нержавейка siz, нержавейка bo'lmay chiqqan. Общий ko'rinishi 7 million 300 ming so'mga olib borib o'rnatib beramiz. 7 million 300 ming so'mdan Shunaqa. o'rnatib berilar ekan, o'rtoqlar. Ana endi nima, videomizni asosiy joyiga keldik. A? Shu Voy voy. лист li darvozani teng yarmi narxi deganingiz shu bo'ladi. Mana bu 1 million 200 ming so'mlik. Shunaqa 1 million Bir 200 ming qavatlisi so'm. shunda. Bir Ha? qavatligi, ikkili лист. Mana bu narxni o'zingiz ayting. Buni narxi Kvadrati. Kvadrati 600 ming so'mdan. Teng yarmiga to'g'ri keladi. 8 million 700 ming so'mga общий ko'rinishda kelishganmiz, olib borib o'rnatamiz, установка lar hammasi ichida. Ishoninglar, наличка si ham вообще ochib qo'yibdi, qaranglar. Ha? Bu yoqqa qarang, shu наличка lar bilan birga 600 ming so'mdanmi? Полный наличка dan mana shu Полный. Joydan размер olinadi. Bu наличка ni chekkasidan nergingacha размер olib, kvadratga chaqib, общий summasini chiqarib o'rnatib beramiz. Lazerlari ham, o tepasi ham juda chiroyli. Bu Fason darvozani beribsizlar. Egalariga bonus bo'lgan joyi bor. Yarmi печать, yarmi лист. Lazerni joylari ham o'sha 1.8 лист dan chiqarilgan, наличка lari ham полный. Mana shu qanotini yarmidan pastda печать bo'lgan. Qarang. Mana bu yer печать, bu yer печать. Endi mana lazerlar лист da endi, to'g'rimi? Shunaqa полный Лист da. Tepalari, mana yo'llari o'sha лист li darvozani materialdan ishlagan, лист ishlagan. Mana o'rtoqlar, mana ham лист dan qilinadi hamma. Buni ham заводской qilib egdirib, o'sha dila qilib egdirib yopishtirganmiz. Qo'linglar dard ko'rmasin. Xullas, qarang. Ha, bizni obunachilar telefon qilib, aka, mana shundan ha, o'sha qora high-techni 600 ming so'mdan qilib berasiz. Shunaqa. Yo kelishtiramizmi yo o'zi taqalganimi bu? Yo'lini topib olsa, o'tadigan joyimiz bo'lsa, o'tib beramiz, xudo xohlasa. Yashang, yashang. Endi bu darvozamiz размер iga keladigan bo'lsak, balandligi 3.26, eni 3.57 bo'lgan. Darvozani o'zi ikkita yoniga наличка qo'shilgan 30-35 santimetrdan. Eniga 4 metr oshiqroq bo'lganda 4.15, balandligiga Eni enliroq ekan, a? Ha, balandligiga 3.5 metr bo'lgan наличка dan boshlab. Yaxshi. Buni 8 million 700 mingga olib borib o'rnaydi. Установка qilib beramiz. Bu o'zimizni Namanganga, Toshbuloqqa o'rnaydi. Egalari ham Ko'rinishda xursand bo'lsa chiqqan. Kerak, xursand bo'lsalar kerak. Aka, ko'rayotgan bo'lsangiz bir Bitgan yozib yuboringchi variantini, комментария ni. Bitgan variantini bitgungacha video qilib tashlaganman. Chetda ishlarlar ukam, Rossiyada ishlarlar. Bitgungacha video qilib tashlaganman. Yig'ilgan holatini tashlamadim hali. Endi bitta video qilib yana akaga Aka, jo'natib qo'yaman. Bitta sizdan iltimos faqat, shu darvoza o'rnagandan keyin. Bitta chiroyli video qilib menga tashlab berasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Men qiziqyapman, qanaqa qilib uyga o'tiryapti, mana наличка lariga qiziqib, mana, ha? Bo'ldi. Yashang. Chiroyli chiqadi o'rniga o'rnagan. Xo'p, yana nimalar bor? Mana bu yoqda listlar bor ekan, o'rtoqlar, mana pechat listlar. Ish jarayonlari bor uni ham. Mana bu yoqda ish jarayon ketyapti. Mana bu yoqda ham ish jarayonlari mana. Turidan bor ekan mana. Mana nechilik list mana u? Ikkilik list bular. Bular ikkilik list ekan. Mana shunaqa bo'ladi, mana listni xom holat. Qaranglar. Mana bu yoqda profillar, shvellerlar turar ekan, a? Mana shvellerlarimiz ham Mana, o'rtoqlar. Стенка lar mana. Qaysi bir российский bo'ladi? Mana shular российский? Bularniki yangi, mana bular российский. Mana bular российский, mana bunisi yangi, o'zimizdan chiqqan. Российский shvellerni ham hozir yangisi kelib turibdi buni ham. Kelib turibdi, a? Shunaqa. Yashang. Rossiyada ishlab chiqarilayotgan, yangi zavoddan kelayotganda u. Ye, mana bu yerda Samarqand darvozani qaranglar. Samarqand ye. Fasonni o'sha краска ga tayyor bo'lib qolgan holati, yana ozgina chalalar bor, qarab, mana. Ha, ish jarayoni ketyapti. Choklarini ham tekis qilib, bilinmaydigan qilib ishlab qo'yilgan hamma joyini. Juda zo'r. Buni gullar bor qornida, mana bu joyda gullar o'rnaydi. Tepasiga, mana bu qismlariga ham o'sha ковольный gullar o'rnaydi. Mana bu yoqqa gullar o'rnab, Ko'pchilik hali qiziqishadida, без краска holati qanaqa bo'larkin deb. Mana shu без краска holati. Без краска holati. Arkalar yorilib ketmaydimi deydiganlarga, mana arkalar ham заводской bo'lgan. O'sha ikkili listdan chiqarilgan. Chok solmay, kesmay. Oldinlari julli шпаклёвка ustaganmiz. Endi rivojlanib ketgan hisobiga shunaqa holati chiqib turibdi. Bu bitta qanoti, mana bu bitta qanoti. Bitta qanoti. Калитка si o'rtadan, o'ngdan shu holatda ochib qo'yganmiz. Mana o'sha eshigi, odam kirib Eshigi chiqadigan mana o'sha eshigi. Shu mana profillar ham qalin bo'lgan. Полный mana bu kichkina detalgacha qalin bo'lgan. Mana rangi qoraligidan ham bilib olsa bo'ladi. Шумка lar hamma yoqda. Mana o'zi Ikki qavat шумка bo'lgan. Наличка si, o'sha yondarlari. Наличка si, kesakisi. Kesakisi, aha. Mana bu joyi 30-35 santimetr devorga minib ketadi обшивка bo'lib. Bu joyida труба si bor. TVda ковольный gullar o'rnaydi mana bu joyga. Muncha katta bu, qanaqa o'rnatasiz? Ковольный gullar o'rnaydi. Endi biz sekin amallab qo'yib olamizda joyiga. Mana qaranglar, o'rtoqlar. Bitta darvozani necha minutda o'rnatasizlar? Bitta darvozani joyi tayyor bo'lsa, 1 soatdan 2 soatgacha vaqt ketadi. Лигровка lari bilan To'g'risi, sharoit yaxshi joy juda bo'lsa. og'irda. Buni bori bir 4 kishi ko'tarib bo'lmaydi buni. Buni qanot ilgandan keyin 15 kishi, 20 kishi ham ko'tara olmasdan keyin og'irib ketadi. Buni bo'lib-bo'lib o'rnatasizlarmi? Shunaqa bo'ladi. Buni birinchi kesakisini tiklaymiz, nolga o'ldirib, лигровка ga qaratib, bunaqa qanotini tiklaymiz, лигровка sini qilsak, xudo xohlasa, Уровень ga qo'yib, a? nol bo'ladi. Yashang, rahmat. Xudo xohlasa, keyingi videolarda Samarqandni zo'rlarini yasang. Bularni ham agar tayyor bo'lib bitib qolsa, успеть qilsak, tiklab videoga chiqaramiz, xudo xohlasa, keyingilarga. Gap yo'q. Xo'p, Qolganlari bor, xo'p, bu yoqda ham bor, a? Ha, установка ga ketganlar bor, tayyorlar mana bular bor. Mana. Listli darvoza o'zlariga yangi fasonlardan bittasi, high-tech fason deydi buni ham. Nechilik bular? Ikki mi? Listini qalinligi ikkili, ikki qavat list mana. Ha. Ovoz yo'q mana. Yo'q, ikki qavat ikkili list, oralarini шумоизоляция qilganmiz. Darvoza og'irligini hisobiga kesakilarni ham o'sha 12 li российский shvellarda qilib qo'yganmiz. Ko'chadan kelganda калитка si o'ng tomonda o'rtada ochiladi. Hozir bular sekin-sekin egalariga yetkazilyapti. Shunaqa, Jarayonda, ha, to'g'rimi? maydalab o'rnatuqqa chiqaramiz. Mana bu joylarda ham o'rnatuqqa qaraganlari bor. Bularnikini eniga 3,5, balandligiga 4 metr bo'lgan darvoza, 1 kvadrat metri 1 400 000 so'mdan chiqadi. Yaxshi. Xullas, o'rtoqlar, mana Namanganda eng oldi ustalari. Misol uchun buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, ikkilanadi har xil odam. Shunaqa. Misol uchun aldanib qolmaymanmi yoki misol заказ bersam materialdan urib qo'ymaydimi? Misol заказ bergandan keyin egasiga siz ham video orqali tashlab berib turasiz. Fonni bosh сварка ga boshladik. Kunli kunli video qilib, bitgungacha tashlayman. Tashlab. Краска bugungacha. Endi Yashang. bu joyda mana bu taroq fasonimiz bor, bir qavat bu ham. Bir qavat ikkili lista bo'lgan. Kesakilari ikkita yon tagi shvellar. Eshigi ko'chadan kelganda o'ng tomonda bo'lgan, ichkariga ochiladi qanotli, taxiyasi bor, undan pastda ochiladi. И bularnikini narxi 1 kvadrat metri 1 100 000 so'mdan chiqadi. Yaxshi. Xo'p. Mana bu yoqlar, mana o'rtoqlar. Печатli darvoza. Pechatli Bularnikini darvozalar, 1 kvadrat metr o'sha 550 ming so'mligi. Bitta ko'rsatib qo'ysangiz, deylik, qaysi biri yoqadigan bo'lsa, Bular ham 1:3mi? Material 1:3, ha. qalinlik? Qaysi biri ma'qul kelsa fasonlarni, buni ham yasab olib berib, установка qilib beramiz. Качели ham yasaysizlar, a? Качели ham qilib beramiz. High-tech stilda качели lar, qaranglar. Gap yo'q. Buni necha pulga tayyor bo'ladi bu? Bularnikini fasoniga qarab chiqaveradi. Mana shuni qanchaga tayyor qilib bo'ladi? Shularniki Заказ просто bersa. Buni образец ga yasaganmiz. Качели larniki 3 million atrofidan boshlanadi eng arzoni. U yog'i talabga qarab 500 dollar, 1000 dollar ketaveradi. Mana bu tagi ham bor ekan, olib qo'yibsizlar, a? Bor. Tagi ham mana Tagi oyoqda qismi ham, oyoq qo'yadigan joylari ham bor, qo'yadigan yechib joylari qo'ygan. ham bor, yechib qo'yibdi. Xullas, rahmat shunchalik ma'lumotlar berib, bemalol buyurtma beringlar. Bitta O'ylanib mana o'tirmay. Hop. Shuni qanotini ko'rsatib beraylik. Ularga bir qavatligini ko'rsatdik. Bu ikki qavatli variantida. Ha, bu ikki qavatli турецкий high-tech, ha? Ha, ikki qavatligi. Mana. Bu ketyapti ekan, o'rtoqlar, o'zi. Ha, yuklashga tayyorda bu. Шум lari ham yo'q. Unga qarab. Shu zo'r chiqqan. O'q ham o'tmasa kerak, a? Shunaqa ikki qavat ikkili lista bo'lgan, orqa ko'rinishi ham tekis. Шумка larni ham ikki qavat qilib qo'yilgan. Bir qavat пенопласт, bir qavat стекловата. Nergin bilan dizayn, hamma narsasi bir xil. U bir qavat edi. Bu darvozamiz ikki qavat bo'lgan. Endi olib borib egalarinikiga o'rnatamiz. Yashang, yashang, gap yo'q. Установка ga tayyor holat. Ish jadal, ha, jadallik rivojlanmoqda, ko'rib turibsizlar, o'rtoqlar. Yana bitta o'sha videoni boshida aytganimdek, o'rtoqlar. Hop, mana bu Gitara fason deydi. Endi bularni darvoza ko'pligiga oldini ocha olmadik. Keyingi videolarga agar o'chirib qolsa, buni ham ko'rsatamiz. O'rtoqlar, yana o'sha videoni boshida menga yordam berasizlar. Kommentga yozib ketinglar. Mana bu 1. Mana bu 2 yoqqan bo'lsa, mana bunisi 2. Mana турецкий 3. Mana bu 4. Mana bu 5. Qaysi high-tech ko'proq yoqadi? Men ham bilmoqchiman odamlarga. Shu, biz ham qiziqamiz odamlarga qanaqa stilda, ha? Shunaqa. Xullas, rahmat. Boshqa ma'lumotlar qolmadi. Okay, darvozalar shulardan iborat edi. Ya'ni yangilik darvozalar bo'ladigan bo'lib qolsa, bir aloqalashamiz, terib Inshaalloh. video qilamiz. Bizda yo'q fasonlar bo'ladigan bo'lsa, tashlab berishsa internet orqali uni ham qilib beraveramiz. Sizga yana bitta iltimos, obunachilarimiz yanagi safar yangicha mana bundaqalarda yana bitta bir yangicha, bir boshqacharoq bir ishlaylik. Qilamiz, bo'ldi, aka. Yoraylik, xudo xohlasa. Bo'ldi. Rahmat shunchalik Rahmat, ma'lumot aka. berganingiz uchun. O'rtoqlar, Rahmat. hech ham o'ylanmanglar. Bemalol buyurtma telefon qilinglar, xudo xohlasa o'zlari o'lchab, chiroyli Borib qilib установка qilib beramiz. Yashang. Aloqaga chiqaverasizlar.